adolatlilik bu xalq bilan muloqot qilishning ustuvor tamoyiliga aylangan. Bu orqali ularni qiynab kelayotgan masala va muammolarning yechimi insonlarning jamiyatga daxldorligini oshiradi. Osuda hayot kechirishini ta'minlashga xizmat qiladi. Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasida ichki ishlar vaziri o'rinbosari hamda mas'ul rahbarlar ishtirokida sayyor qabul o'tkazildi. Viloyat jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya boshqarmasining joylardagi bo'limlari hisobida turgan sudlar tomonidan tayinlangan jazo muddatlarini belgilangan tartibda o'tab kelayotgan, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga o'tgan 109 nafar shaxslarning muammolari o'rganildi. Bo'lib o'tgan muloqotlarda ularning jazolaridan muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilish maqsadida sudlarga taqdimnomalar kiritish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Har bir murojaat zamirida inson taqdiri aks etadi. Muloqotlarda bildirilgan murojaatlar ijrosi qonun doirasida hal etilishi ta'kidlandi. Shuningdek, prezidentimizning jinoyat ijroiy qonunchiligini tubdan takomillashtirish, chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash hamda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti probatsiya xizmati xodimlariga sharoit yaratish barobarida ish samaradorligini oshirish maqsadida tizim vakillariga elektroskuterlar topshirildi.